Mana badiiy atagan sarka. Sarka. Itti tumanat odam keladi, butkul katta tantana, katta nima. Mana qarang. Rang. Buni ag'daramiz, nasib bo'lsa jullar olingan o'zi, yeyotgan ekanda ular. Ishonch hosil bo'lsin degan maqsadda shunday bo'lyapti. Mana videoga olamiz, tayyoramiz. Nasib bo'lsa erta Ko'pkari. Ko'kkari pichoq tortayotgan jarayonlarni ham olib ko'rsatamiz. Jarayon Shunday. bo'layotgan voqealarni. Sog' bo'linglar. Sinfdoshlar. Kelinglar, katta bayram bo'ladi erta. Rossiyasizlar, sizlar ham endi ha sizlar pislar kirib turib ursanglar ham bo'ladi. Telefon orqali nima qilib turamiz, urushtirib. Ha, Manzur zo'rmiz ham. Qarila parila deysam, unday qolib, gala yoshlar turibdi, bu yerga qarri parrizni ko'rmayapsan mana Najm hali takamni olishyapti. Necha ketdi Necha? qarib bilan. Ha, necha ketding? Qarri parri deysan. Hali 10 guldan bir gul ochilgan yo'q balladda. Birinchisini ustidan hakkalab uchinchisiga boraman deydi hali ular. Bo'pti, sog' bo'linglar mana.